Hammaga salom do'stlar. Kecha va'da berganimizdek, bugun ko'cha-ko'yda har birimizni ko'zimiz tushadigan, maktab yoshida bo'lishiga qaramasdan ota-onasiga, oilasiga ozgina bo'lsa ham yordam berish uchun ishlayotgan jajji singiljonlarimizni, ukajonlarimizni Sariq bola Toys o'yinchoqlari bilan xursand qilmoqchimiz. Sariq bola Toys sklatiga keldim. Hozir ko'targanimcha o'yinchoqlarni olib ketaman va bolajonlarni birgalikda xursand qilamiz. Mana shunchani ko'tara oldim. Keyingi safar 4 ta 5 ta bola bo'lib kelaman. Ham ko'proq o'yinchoqlarni tarqatamiz. Ketdik. Nima ish qilasiz bu yerda? Qo'l sotaman. Kelishtirib berasizmi o'zingiz? Sizga bitta o'yinchoq beraman. Oling. Sizda har xil o'yinchoqlar chiqadi. Yaxshi ishlang, yaxshi o'qing, bo'ptimi? Nima ish qilasiz? Mamma narsa tashiyman, odamga yordamlashib boraman. Sariq bola Toys o'yinchoqlarini eshitganmisiz? Ha, eshitganman. Kulib qo'ying kameraga. Nima ish qilasiz? Jiyanimga qarayman, lagan tashiyman. Qayerga tashiyasiz lagan? Mehmonxonadan kasxonaga. Shu 10 tami, 15 tami tashiganman. 15 marta tashiyasiz, juda katta ish qilargansiz. Oling, oling. Xursandmisiz? Bitta kulib qo'ying. Zo'rmi? Aha. Siz qalaysiz? Qayerdan topib keldingiz? Siz topolmadim. Tinchlikdan. Ya, ismingiz nima? Azizlar Xo'ja. Nima ish qilasiz bu yerda? Bu yerda bozorga keldim. Nima ish qilasiz bozorda? Pomidor sotadim. To'chnami? Ha. To'chni uydagilar yordam berasizmi? Ha. Dars qalay? 5 olasizmi? Ha, 5. To'chnami? Nechchi sinfsiz? 5 ga o'tdim. O'yinchoqlar bormi uyda? Ha. Ko'pmi? Yo'q, kamroq. Ya ko'p bo'lsa bermay qo'yaveraman. Yo'q, kam. Kammi? Tanlang. Sariq bola Toys mana. Ichida har xil o'yinchoqlar chiqadi. Qiz bolalar rasmi bordi, olmang, qizlarniki. O'shani oling, o'shani. Hoppa, olsangiz qarang. Buni ichida olsangiz qarang. 5 ta 6 xil ichida o'yinchoqlar chiqadi. Men korobkasini kapelka qilib ishlatasiz. Faqat yaxshi o'qib uydagilarga yordam bering, bo'ptimi? Davay. Hop. Kelaysiz. Bermaymiz sizga. Ismingiz nima? Asilbek. Asilbek, nima bo'ldi oyoqqa? Yiqilib tushganman deyman. Va, yaxshi bo'lib ketdimi? Xudo xolisi yaxshimi hozir? Bitta sizni xursand qilib qo'yaman. Uydagilarni aytgan qilasizmi doim? Malades, tanlang. Sariq bola Toys o'yinchoqlari ichida har xil o'yinchoqlar chiqadi. Hoppa, oldingiz. Xursandmisiz? Ha. Qizlarnikini olib qo'ydingiz-ku? Mana buni oling. Mana birinchisini. Birinchisi bu yerdagi, bu yerda, bu yerda. Ha, o'shani oling. Buni qo'y. Xursandmisiz? Kulib qo'yaymi kameraga? Kameraga. Da qo'y, kulib qo'y. Rahmat. Siz qayerdan keldingiz? Ismingiz nima? Asadbek. Asadbek, nima ish qilasiz bu yerda? Ish narsa? Ish narsa qilmaysizmi? Ish qilganlarga sovg'a beraman men, ish qilganlarga. Ish qiladiganlar bormi? Bo'pti, singlingiz bormi? Singlingiz bormi? Oling. Tamam, keling. Siz nima? Ruxshona. Do'stlar, hozir Ruxshonani xursand qilamiz. Xursandmisiz? Ichida raza o'yinchoqlar chiqadi. Mazza qilib o'ynang, xo'pmi? Xo'p. Sizga ham rahmat. Xo'p. Siz nima? Sunnatilla. Sizga zo'r o'yinchoq beraman, bo'ptimi? Mana shunaqa ishlashda mehnat qilishda davom eting, bo'ptimi? Tanlang. Ichida har xil chiroyli o'yinchoqlar chiqadi. Xursand bo'ling, gazini bosing, bo'ptimi? Sizga bitta sovg'a bersam maylimi? To'chnam? To'ys o'yinchog'ida men sizga bitta o'yinchoq. Bitta mors berasiz. Pulini beraman. Aha. Xursandmisiz? Oling. Bitta kulib qo'ying. Kulib qo'ymadingiz-ku? Rahmat. Ha. Bitta o'yinchoq bersam xursand bo'lasizmi? Ha, bu o'yinchoq. Davay. Nechidan bir ish qilsam? Qarab. Qalay, zo'rmi uyga yordam qilib? Zo'rmi kayfiyat? Davay. Mana des gap bo'lishi mumkin emas. Gazini bos. Xursand bo'ldingmi? Ha. Uyga borib, ukalaringni o'ynaysan. Xo'p. Bos gazini. Beraver, ismingiz nima? Azbek. Azbek, o'yinchoqlaringiz bormi? Ha? Hozir sizga bitta o'yinchoq beraman. Mazza qilib o'ynaysiz, bo'ptimi? Ha. Tanlang. Ismingizmi? Muhammadali. Uydagilarga qarashasizmi, yordam berasizmi? Ha. Tanlang. Tanlang. Olganingiz. Sizning ismingizmi? Muhammadali. Uydagilarga qarashasizmi, yordam berasizmi? Ha. Mana desa o'yinchoqlaringiz bormi? Ha. Sariq bola Toys degan o'yinchoq eshitganmisizlar o'zi? Ha. Bo'ldi, oling. Olganingizni. Qalay, xursandmisiz? Keling siz. Sizning ismingiz nima? Odil. Uydagilarga yordam berasizmi yo faqat o'ynaysizmi ko'chadan ketib? Uyda yordam beraman. To'chnami? Keling. Xursandmisizlar? Gazini bosinglar, yaxshi o'qinglar, bo'ptimi? Bo'pti. Qalay, uydagilarga yordam. Qara, ichida har xil o'yinchoqlar chiqadi. Sizga sovg'a qilsam maylimi bitta? Mana. Yaxshi. Xursandmisiz? Ichida har xil o'yinchoqlar chiqadi, xo'p? Qalay? Zo'rmi, nima sotyapsiz? Kam? Mana Sariq bola Toys tuxumcha.
Mana tilla tuxum bo'ladi bu. Hali turi bo'ptimi? Qalay, xursandmisizlar? Xursandmiz. Xursandmiz. Cho'tkemi? Ishni bosib, soqqani qilinglar. Tuxojami? Ha, tuxoja ana otim. Ha, qarang, uydagilarga yordam berasizmi? Ha. To'chnami? O'yinchoqlaringiz bormi? Ha, ko'p. Ko'pmi? Ha, ko'p bo'lsa bermay qo'yaman. Azincha. İçinde var o, her kıl oyuncağla çıkardı. Mazak oynayız, bitti tuhumcağın içinde. Hop mu? Hop. Rahmat hamlege. Valla yakışı okuyla deyin. Yakışı okuyla valla. Rahmat çilege. Tamam. Değil mi? Ana dostlar, bugün künü bile sarık bula toys oyuncağlarını balacanlarımızga tark atıp, ulanı kursant kıldık. Layıkamız doğum içini kalasıyla bizi kullap kodlaştığı sizlerden bir tanesini soruladı. Bana şu videoya like basıp videosundaki çöreli komentere, çöreli uzaklar kaldırıyorlar. Bu layıkhanın umru kançalık uzak buluşu bu silahı bağlı. Dostlar, arzımakken buluşu mümkün. Lekin bana şu kişilerin soğukamız bilen, bala canlarını hücudiyem, kursan kıldık da böyleyim var. Sarık olu toys bilen, biz bilen hamkarlık kılmak için bugün vilayettaki taşlarındaki dillerler, pastaki rakamlarına müracaat kılırasılar. Hamakı rahmet, silahını yakış görmemiz, o zilanı ihtiyat kılırlar.